Bu yerda bitta ham o'zbekona restoran bo'lmagan. O'z vaqtida aynan shu yerda O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovlari bo'lib o'tgan edi. Barcha oshpazlar aynan Samarqand shahridan. Afsuski, bu yil koronavirus pandemiyasi sababli ushbu son o'zgardi. O'zbek somsasini agarda sog'inganlar bo'lsa, Amerika Qo'shma Shtatlari hududida. Xudo xolisa, hozirda yozib tugatayotgan motivatsion kitobimning prezentatsiyasini ham aynan shu restoranda o'tkazish yaxshi niyatim bor. Taomlar qayerda tayyorlanayotganini birgalikda bilib oldik. Bizning o'zbekistonlik vatandoshimiz Ozod Soliyev shu yerga Filadelfiya shahri Pensilvaniya shtatiga ko'chib kelganida o'zimizni milliy ovqatni ancha qidirgan, lekin u paytda bu yerda bitta ham o'zbekona restoran bo'lmagan. Ozod Soliyev juda ham bizni oshimizni yaxshi ko'rgan, lekin 4 oy davomida bu yerda burger, pizza va makaronlarni yeb yurgan xolos. Shundan keyin bizning vatandoshimiz o'z oldiga orzu emas, balkim maqsad qo'yadi. Ya'ni barcha o'zbekistonlik musofirlar shu yerga kelgan paytlarda umuman bizni milliy ovqatni sog'inmasliklari kerak. Roppa-rosa 7 yildan keyin Ozod Soliyev o'zini restoranini shu yerda Filadelfiya shahrida ochgan. Hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Filadelfiya shahri, Pensilvaniya shtatiga xush kelibsizlar. Sizlarga bundan oldin aytib o'tgan restoran bu yil ochilganiga roppa-rosa 10 yil bo'ldi. Va bu restoranning nomi Samarqand Steak House. Bizning vatandoshimiz Zafar aka asli Toshkent shahridan, shu yerda Filadelfiyada istiqomat qiladilar va oilasi bilan birgalikda ushbu restoranga 8 yildan beri kelishadi. Zafar aka, assalomu alaykum. Otabek aka, assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Va alaykum assalom, xush vaqt bo'ling. Xo'sh, ushbu restoranni sizga qaysi tomonlari ko'proq yoqadi? Samarkand Steak House bizga qulay bo'lgan taraflari, har kuni soat 12 da oshlari tayyor. Oshlarni mazza qilib yeymiz va oilamiz bilan kelib mazza qilib dam olib ketamiz. Yurtimizni sog'inganimizda shotga kelib, shu o'zimizni milliy taomlarimizni yeb, O'zbekiston vatanimizni his qilib va qolaversa Amerikada tug'ilgan farzandlarimga faqat aytmasdan va taomlarimizni ko'rsatib tanishtirganimiz juda qulay bizga. Biz Samarqand restoran Steak House'ni juda yaxshi ko'ramiz. Rahmat. Mana marhamat. Taomlar qayerda tayyorlanayotganini birgalikda bilib oldik. Xo'sh, u taomlar kimlar tomonidan tayyorlanyapti? Uni hozirning o'zida bilib olamiz. Azamat aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz qayerdansiz? Samarqanddan. Samarqand qayerda? Samarqandning Kindigidan. Kindigidan. Kechirasiz. Qolgan oshpazlar ham aynan Samarqandning Kindigidanmi? Hammasi Samarqandning Kindigidan. Juda ham yaxshi. Hozirda ko'chada shunaqa issiq va shunga qaramasdan siz
700 dereceli ısırlıydı. Aynen Fahrenheit boyunca. İşle yapsız, çerçeve yapsın mı? Kuda o geçikler, yakışı işle yapsın. Kuda küçük kuvvet versin size. Sağ olayım. Kurup durgan İngiliz'dek, Samarkand Steakhouse restoranda barca oşbazlar aynen Samarkand şahırdan. Eğer de ana rakılım etedigen bulsak, Samarkand'ın kindigiden. Ресторанге нафақат кені бізнің ватандашларымыз, бәлкім америкаліклер хам ташриф бұйырып тұрышады. Ва хазырда мені торымда өтірген инсандан мен сорамақшыман улар қайердан үш бұ ресторан хақыда ешкен ва қайсы өзбек милли таумларыны улар яқшы көрішады. Hello, Reina, how are you? I'm well, thank you. How are you? I'm well, thank you. So the first question, how did you find out about this place? I found out about this place from a friend who brought me here the first time, and I loved the food, and since then I've been back many, many times. Awesome. And the next question, what kind of Uzbek national food do you like at this restaurant? I've tried many things, and I love the pilaf. Pilaf. I love the samsa, the manti, the lagman, the bread. Nice, nice. Just do go on. Everything I've tried here, I've loved. The food is delicious. Every time it's been delicious. Hopefully one day you will travel to Samarkand city. Hopefully. I so would love to. Samarkand have the same age like Rome and Pompeii. More than 2,000 years. Please welcome to Uzbekistan. Thank you very much. I can't wait to go there. Thank you very much for coming. It was a really nice, but unfortunately short interview. Thank you for having me. Біз ісі дом етамыз. Роппорасы 10 yıl алдын Филадельфия шақырды дейерлі бітті ем өзбек милли рестораны ек еді. Шүкінге қадар ұшбу шақырды бүнде ресторанларының саны 10-дан ашық. Лекін Самарқан Стейкхаус ресторанының бошқалардан асаси фарқли самалардан шүкі ұшбу ресторанды бір вақтын өзіде 200-ге яқын мезмонларының қабыл қылыш үмкөнеті бар. Бір қақыда есі Bu yerda 2000 ga yaqin odam kelib ovqatlanib ketadi. Meni yonimda o'tirgan Ilya aka asli Leningrad shahridan, lekin shu yerda Filadelfiyada ko'p yillardan beri yashaydilar va ushbu restoranga tashrif buyurib turadi. Здравствуйте, Илья. Добрый день. Как долго вы посещаете этот ресторан? С 2016 года, может быть, даже раньше. Но этого помещения не было. Тогда мы начали посещать ресторан, который был открыт на первом этаже. И вот снова был он, я бы сказал, реконструирован. И они сделали прекрасное помещение на втором этаже, куда мы ходим значительно более часто теперь. Значит, здесь тихо, спокойно. Можно спокойно встретить друзей, поговорить, вкусно поесть. И даже можно принести свою выпивку. Әкінші Америкада үшінде одат бар кен, бұрарты ресторанге барыштан алдым. Асаси поисковиклер ва іштамай тармақларды мана шу ресторан хақыда клиенттар қалдырген ұзақларды ұқыш керек. Яни, Google, Yelp, TripAdvisor, Facebook, Instagram. Әгерді ұшбу іштамай тармақларге ва поисковиклерге кіріп мана шу ресторан хақыдеге ұзақларды ұқыдген болсайыз, дейерлі барчасы, Faqat kina pozitiv tarzda yozilgan. Bu esa judayam jiddiy va katta ko'rsatkich deb hisoblanadi. Скажите, пожалуйста, Илья, какие вот именно
виды узбекских блюд, какие именно конкретно узбекские блюда вам нравятся? Лагман, плов, манты, ну и, естественно, шашлыки, и, в общем, все, собственно говоря, остальное нам очень нравится. Ushbu restoranning menyusiga e'tibor bilan qaraydigan bo'lsak, albatta somsa, manti va undan tashqari 12 dan ortiq bo'lgan suyoqatlar, 12 turdan ortiq bo'lgan kaboblar va qolaversa 20 dan ortiq bo'lgan ikkinchi suyoqat va menga juda ham yoqqan joyi albatta o'zimizning osh hamda 5 xildagi steyklar. Eng yaxshi tomoni shundan iboratki, o'zimga aynan steykni gazda emas, balkim ko'mirda pishirilgan varianti ko'proq yoqadi. Chunki bilamizki, gazda ushbu steyklar 500 darajalik Fahrenheit tizimi bo'yicha issiqlikda tayyorlansa, agarda ko'mirda tayyorlanadigan bo'lsa, 700 darajali issiqlikda Fahrenheit bo'yicha tayyorlanadi. Lekin bugun men chavagachni tanlayman va ushbu ovqatni men buyurtma berishimdan oldin bu taom qayerda va kimlar tomonidan tayyorlanishini birgalikda tomosha qilamiz. O'xshab haqiqiy oshqovoqdan qilingan o'zbek somsasini agarda sog'inganlar bo'lsa, Amerika Qo'shma Shtatlarining hududida, demak, Filadelfiya shahrida joylashgan Samarkand Steakhouse'ga marhamat. Samarkand Steakhouse restorani Filadelfiyadagi o'zbeklar hamjamiyatida o'z o'rniga ega. Xususan o'z vaqtida aynan shu yerda O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovlari bo'lib o'tgan edi. Qolaversa, har yili Navruz bayramiga ushbu restoran tomonidan 3000 ga yaqin vatandoshlarimizga bepul tarzda osh tarqatiladi. Afsuski, bu yil koronavirus pandemiyasi sababli ushbu son o'zgardi va bu yili yoshi katta vatandoshlarimizga 700 ta odamga shunday bepul osh tarqatildi. Aynan shu restoranda ko'plab milliy estradamizning yorqin yulduzlarini konsertlari bo'lib o'tgan. Xususan, Ozodbek Nazarbekov, Nasiba Abdullayeva, Gulsanam Mamazaitova va boshqalar. Xudo xolisa, hozirda yozib tugatayotgan motivatsion kitobimning prezentatsiyasini ham aynan shu restoranda o'tkazish yaxshi niyatim bor. Mana shunaqa gaplar. Do'stlar, mana bugun yana bir vatandoshimizning yutuqlarini guvoh bo'ldik. Sizlarga va'da qilamanki, keyinchalik ham Amerika Qo'shma Shtatlarida va boshqa davlatlarda muvaffaqiyatlarga erishgan vatandoshlarimizning hayoti va faoliyatini kanalim orqali ko'rsatib berishgan. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rganib ketdim. Faqat dislike bilan adashtirmagan holda. Agarda haligacha bizning kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, demak ushbu videodagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe.
Shuni shundoqini bosib qo'ysanglar, oldinda qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysanglar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga uch xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima yandirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Filadelfiya shahrida joylashgan Samarkand Steakhouse restoranda ko'rishganda, ko'rishguncha.